ichki ishlar qayerga qarayapti? Viloyat boshqarma boshlig'i qayerga qarayapti? Yo'q, uxlayaptimi? Vallomatlar kimnidir diplomiga pul berib dorixona ochib olyapti. Nima uchun amaldorga hamma narsa bo'laveradi, beva bechoralarga bo'lmaydi? Nima uchun amaldorga chora ko'rilmaydi, oddiy fuqaroga chora ko'riladi? Dori olyapti. Haligi dori olgan odam bilmayapti, qayerga kirib turib meni dorim so'z o'tgan ekansa, men qayerdan bilaman, sen doringni qaytarib olmayman deyapti. Maqsad yoki kamaytirishmi fuqarolarni O'zbekistonda? Oddiy fuqaroga chora berasizlar, amaldorlarga chora ko'ra olmaysizlarmi? Yoki manfaatdormisizlar? Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana Marg'ilon shahar dorishunos dori-darmon farmiga tashrif buyurdik. Tashrif buyurgan chog'imizda muddati o'tgan dori-darmonlar, ya'ni shifoniy choylar iste'molchiga sotilgan, ya'ni sherigimizga Metinboyev Saidahmadga bu qanchalar to'g'ri va u dorixonada sanpin qoidalariga rioya qilinmayotgani va undan tashqari buyruq asosida ishchilar ishlamayotgan, ya'ni oddiy fuqaro, farmatsevtikaga o'qimagan oddiy fuqaro savdo rastasida turibdi. Bu qanchalar to'g'ri? Iqtisodiy departament qayerga qarayapti? Farmatsevtika agentligi qayerga qarayapti? Nima uchun xatyabi oyda bir tekshiruv qilish yoki 2 haftada bir tekshiruv qilish qiyinmi? Nima uchun Marg'ilon dorixonalar bu darajada bo'lib ketgan? Даже mana Ixlos Farmda videosini chiqarib dori-darmonni. Undan tashqari juda ko'plab videolar chiqaryapmiz dorixonalar bo'yicha. Kim shug'ullanyapti bu bo'yicha? Kim chora ko'radi bularga? Va qanchalar to'g'ri? Dorilarni srog'i o'tganligini sotish, bu qanchalar to'g'ri? Iqtisodiy departament bu narsalar bilan shug'ullanish kerak. Nima uchun? Bu dori-darmonlar, ya'ni 2023-yil muddati o'tib ketgan, даже 2 yil muddati o'tib ketgan. Buni chorasini kim ko'radi? Dorixonaga kirgan vaqtimizda iste'molchilar burchagiga ko'zimiz tushdi. Iste'molchilar burchagida hattoki hech nima yo'q, hech nima yozilmagan. Hatto buyruqlar, litsenziya, o'sha sertifikatlari, dorixona haqida ma'lumotlar turadigan iste'molchilar burchagi yo'q. Iste'molchilar qo'yadigan, oddiy qo'yadigan joyi yo'q umuman. Iste'molchilar agar nimadir noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, uni daftarga yozib ketishi haqqi bor. U narsa yo'q. Kirganimizda litsenziyasiz dorilar qandaydir Xitoydagi, koreysdagi har xil dorilar o'zbekcha ma'lumoti yo'q. Bu degani o'zbekcha ma'lumot bo'lsa bizga Vazirlar Mahkamasining 185-sonli qaroriga ko'ra 29-band, ya'ni iste'molchilar huquqlarimizni talab qilsak, bizga sotgan, ya'ni shifoniy choylarni sertifikatini taqdim qila olmadi va undan tashqari dori shu shifoniy 20% gacha qo'yilib sotiladimi, shu bo'yicha ma'lumot bering desak, bera olmadi. Va u dorixonalarda juda ko'plab o'zbekcha ma'lumoti yo'q, dori-darmonlar juda ham ko'p ma'lumoti yo'q. Va undan tashqari soliqdan qochish holatlari. Ya'ni mana video davomida o'zlaring ko'rishlari mumkin, 4 ta odamga chek bermayapti. Ya'ni bu soliq degani bu soliqga tushgan pullar, qariyalar, nogironlar, beva bechoralar, ya'ni davlatimiz byudjetiga tushadigan pul. Bizning byudjetimiz yo'q bo'lsa, beva bechora qariyalar, nogironlar ajratiladigan pulni bular hazm qilib yeb yuboryapti. Soliq boshqarmasi, ya'ni Farg'ona viloyat soliq boshqarmasidan jiddiy chora ko'rishini so'rayman bu dorixonaga va undan tashqari iqtisodiy departament bu holat bilan shug'ullanishini va nazoratga olishini, agar nazoratga ola olmasa, biz O'zbekiston Respublikasining bosh prokurori Nig'matullo Yo'ldoshevga murojaat qilamiz. Ya'ni nima uchun? Chunki Farg'ona viloyat iqtisod departamenti shug'ullanmayapti. Biz mana Andijonga bordik, gap yo'q iqtisod departamenti. Bir og'iz telefon qilsa kelib turib, hodisani, misol voqeani, misol yoritdik, mana Buloqboshida, Andijon viloyati Buloqbosh tumanini yoritdik, mana iqtisod departamenti ichki ishlar zo'r shug'ullanadi. Nima uchun Farg'onada shug'ullanmayapti? Ichki ishlar qayerga qarayapti? Yig'ilishim bor, unim bor, bunim bor deb mana yaqinda chiqargan videomizda ham 1 soatdan keyin telefon qilib aka qaytasiz deyapti. 1 soatdan keyin nima qiladi? Insonni misol taqdiri ketyapti, buyuzlik qilyapti. Hayotiga tahdid va bosim bo'lishi mumkin misol. Qanday ichki ishlar buyuzlik ishlamayapti? Nima uchun?
ichki ishlar qayerga qarayapti? Viloyat boshqarma boshlig'i qayerga qarayapti? Yo'q, uxlayaptimi? Sunnatullo, uzr gapingni bo'ldim. Dorixonalarga kirgan vaqtimizda maktab o'quvchilari dori sotyapti. Qanday qilib maktab o'quvchilarini qo'yib qo'yish mumkin savdo rastasiga, dorixonaga? U yoki oziq-ovqat magazin emas, xo'sh tovar emas, oddiy narsani shunday olib beradigan. Bu dorixona, u dorixonaga yosh bolalar turibdi. Hali yoshi yetmagan, voyaga yetmagan 9-sinf, 8-sinf bolalarni qo'yib qo'yishyapti, qolagan dorisini sotishyapti. Ularni kalasi qayerdan biladi? Psixotrop dori sotyapmanmi yoki yosh bolalarni dorisini kattalarga beraveryapmanmi? Kattalar dorisini yosh bolaga beraveryapmanmi? Ular qayerdan biladi u narsani? Buyrug'i yo'q, ishtimasi yo'q. Mana uni sotasan, shuni sotasan deb qo'yib qo'yapti. Qassob ham, prokuror ham, xullas har xil soha egalari hozir farmatsevtika sohasida ishlaydi. Qanday qilib ishlayapti ular farmatsevtika sohasini bilmasdan turib? Bitta masala, buni kim nazoratga oladi? Prokuror, iqtisodiy departament xodimlari, ya'ni amaldor shaxslar, vallomatlar kimnidir diplomiga pul berib dorixona ochib olyapti. Buni kim nazoratga oladi? Nima? Bu degani itam-bitam dorixona ochib olaveradimi pulini berib? Yurgizaveradimi? Nima uchun amaldorga hamma narsa bo'laveradi, bechoralarga bo'lmaydi? Nima uchun amaldorga chora ko'rilmaydi, oddiy fuqaroga chora ko'riladi? Nima uchun? Sabab nima bunga? Yoki bu yerda manfaat bormi? Nima uchun dorixonalarga jiddiy chora ko'rilmaydi? Shuncha chiqardi. Даже mana ijtimoiy dorixona, davlat dorixonasini chiqardi. Muddati o'tgan, davlat dorixonasi ham muddati o'tgan, xususiy dorixonalarda ham muddati o'tgan. Kim kim nazoratga oladi? Dorixonada choy sotilyapti. Aka, choyni srogi o'tgan sotilyapti bu narsa. Bu insonga, odamga shifo bo'ladigan choylarda endi oddiy, masalan, dori emas-ku, uka deyapti. Qanday dori bo'lmagan taqdirda ham srogi o'tgan, 2 yil srogi o'tib ketgan odamni kasal qilmaydi deb o'yladim ular. Yo'q, ular oddiy qarayapti-da. O'ta oddiy qarayapti. Nimaga ko'rilmayapti chora? Olinyapti, dori olyapti. Haligi dori olgan odam bilmayapti, qaytib kirib turib, meni dorim srogi o'tgan ekansa, men qayerdan bilaman, sen doringni qaytarib olmayman deyapti. Qanday qilib bunaqa bo'lishi mumkin? Mayli, hozir borgan joyimizda akaga tushuntirilyapti. Aka, choy sotilibdi. Choy-ku uka deyapti. Choy nima? Choyda qanday qilib nojo'ya ta'sir bo'lmasligi mumkin? 2 yil srogi o'tgan. 2 yil srogi o'tgan oddiy bitta zuvatga chaynagan odam ham kerak bo'lsa qattiq kasal bo'lishi mumkin. Kim javob beradi? Misol kim? Qaysi viloyat prokurori javob beradi yoki iqtisodiy departament boshlig'i javob bera oladimi? 2 yil muddatda o'tgan narsa insonga hech qanaqa nojo'ya ta'sir qilmaydi yoki misol shifoxonaga tushmaydi, hech nima bo'lmaydi deyaladimi? Yoki viloyat ichki ishlar boshqarmasimi? Kim? Yoki prezident administratsiyasimi? Yoki undan katta vallomatlar kim javob beradi muddatda o'tgan narsalarga? Va dorixonalar O'zbekistondagi fuqarolarni zaharlash yoki o'ldirish nima qilish maqsad? Maqsad yoki kamaytirishmi fuqarolarni O'zbekistonda? Ko'payib ketdimi? O'shuncha kamaytirmoqchi bo'lyaptimi? Kim buyruq berdi? Buni orqasida kim turibdi? Men shunga tushuna olmayapman. Yo'q, uni orqasida menimcha hech kim turgani yo'q, lekin ular oddiy qarashyapti. Yo'q, har bitta dorixona, mana misol ko'p dorixonaga kirdik, bittasi iqtisodiy departament OPADda ishlayotgan, buloq boshiniki. Bittasi prokurorniki ekan, bittasi yana ichki ishlar qanaqadir bivshi ichki ishlar xodim. Ko'pi amaldor, kimdir diplomiga $200, $500 berib ochib olgan. Hozir demak, hozir qassob ham birovni farmatsevtika oliy ma'lumotli farmatsevtik topib turib, diplomiga ochib turib, xolaga ishini qilaveradimi? Chunki o'qimaganda bilmaydi farmatsevtika. Qanday o'qimagan omilar kimdir diplomiga apteka ochib turib, yana o'sha yerga yana bitta umuman ma'lumoti yo'q, buyrug'i yo'q, oddiy fuqaro farmatsevtika o'qimaganlarda omillarni qo'yib qo'yapti. Oddiy farmatsevtikaga o'qimagan, hech nimani bilmaydigan odam ochgandan keyin dorixonani qanday yurg'izishdi? Prosta sotish, ularda biznes, maqsad biznes qilish. Sizlarning orqalaringda oliy ma'lumotli farmatsevtikani yorib yorgan, zo'r o'qigan odamlar farmatsevtikani tushunib, hamma yo'g'ini zo'r olib borayotgan odamlarning ham yuzlari qora bo'lyapti sizlarning orqalaringda. Qanday qilib sizlar yuzlaring chidayapti dorixona ochib turib, dorixona yurg'izishga? Yana aytayapti, men sizning videolaringizni kuzataman deyapti. Kuzatib turib, shu holatda bilib turib, nima uchun reviziya qilmagan? Nima uchun dorixonalarda misol tekshirib turib, muddat o'tgan narsalar qanday 2 yil o'tib ketgan? 2 yil o'tib ketgan. Qanday chorasini ko'rmay reviziya qilib tozalab. Demak, u 2 yil o'tib ketgan, umuman qaralmagan. Qo'limga qilsa qorayib ketyapti. Dars changga artilmagan. Siz nima qilyapsiz? Yo, do'liyadamisiz? Qayerga qarayapti tashkilotlar? Nimadir bo'lsa, oddiy fuqaro chora berasizlar, amaldorlarga chora ko'ra olmaysizlarmi? Yoki manfaatdormisizlar?
Shu holatlar yuzasidan kerakli mutasaddi tashkilotlarda, ya'ni iqtisodiy departament, farmatsevtika agentligi va undan tashqari iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi va soliq boshqarmasi va SESdan rasmiy munosabat kutib olamiz. Bismillah. Assalomu alaykum. Sog'liqni yaxshimi aka? Tinchmisiz? Nima? Birinchi. Xo'p. ikki ming yigirma birinchi yil ishlab chiqarilgan ekan. Foydalanish muddati mana 24 oy yozilgan, demak 2023 yil yaroqli muddati tugagan. Xo'p. 2001 yil 25 dekabr ishlab chiqarilgan. Foydalanish muddati, ya'ni yaroqli muddati 24 oy 2023 yil tugagan. Mana hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bu dorilarda nima bu? Bunaqa shifonilarda iste'molchilarga sotgan. Rahbar kim? Rahbar edi, siz kimsiz? Jiyanlari buyruq asosida ishlaysizmi? Ha? Dokumentan? Yo'q, dokumentarni ishlaysizmi buyruq asosida? Farmatsevtika o'qiganmisiz? Endi farmatsevtika o'qiysiz, to'g'rimi? Endi o'qiysiz farmatsevtika, to'g'rimi? Siz haqqingiz bormi bu yerda? Bez forma, bejigo cho'ntakda qo'l, hurmat insonga nisbatan, iste'molchiga nisbatan. Farmatsevtika o'qimagan siz savdo rassasida turgani haqqingiz yo'q. Rahbaringizni chaqiring. Chekan bermagan, soliqdan ham qochgan. Aka, mana bu narsani siz sotdingiz, to'g'rimi? Tuhmat qilmayapsiz, aldamayapsiz. Sura muddatiga qaradingiz, sotyaptimi? Ha? Keling ko'rsating. Buni qarangda. 2021-04-01 24 muddat, 24 yili 23 yil tugagan, 2 yil srok o'tib ketganmi? To'g'rimi? Qarab sotdingizmi muddatiga? Ha? Qarab sotganmisiz aka? E'tibor bermayapman. Qarang, mana Svetki ramashkiz bilan namatagizdan bittadan pastga olib bering. Keyin mana bizdan. Yangi bundan. Yigirma oltigacha ekan. Bu ham 26. Bular yangi, bu attidan Bu paket ustidan urilganmi bu? Bismillah. Nima o'tgan ekan? Mana hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, mana buni aytyapti, tugagan, sotib bo'ldi deyapti. Hozirda o'zbekcha ma'lumoti yo'q. Demak, bu noqonuniy hisoblanadi-da, to'g'rimi? O'zbekcha ma'lumotga ega emas. Umuman ma'lumoti yo'q o'zbekcha. Mana orqasida ham yo'q, yonida ham yo'q. Agar O'zbekistonda ro'yxatidan o'tgan, sertifikati bor dori bo'lganda, dori-darmonlar bo'lganda ma'lumoti bo'lardi. Mana iste'molchi burchagiga bo'sh pustoy. Qanaqa faoliyat? Okey, kamerani. Bu dorixona sanitariya qoidalariga ham rioya qilmayotgan darajada mana iste'molchilar yerdan dori sotib oladi, dori sotib oladigan uchun changi artilmagan darajada. Uka, chek apparatiz ishlayaptimi? Birmuncha baqaring. Chek ishlayaptimi? Chek apparatiz ishlayaptimi? Nima chek bermadingiz? Ishlayotgan bo'lsa. Nima deysiz aka? Ishlayotganini qatdan bilyapsiz unda? Tushunmasiz. Hozir o'chirma endi. Nechta fuqaroga hozir chek bermadingiz? Tushunmagan bo'lsangiz. Nechta? Ha? Undan tashqari hech kimga narsa sotmadingiz. Shunaqa ham sanki. Oldingilari-chi? Mandan oldin kelganlar-chi?
Ben de aldım. Kırdar oynadım. Berdingizmi o'shangacha? Unga ham chek Bunda bermadingiz. olding ya akachi. Manbatda bir soat. Xullas 3-4 kishiga chek bermagansiz-da. 3 ta. Ha, yaxshi. Malades tan olasiz aka. Qilib bizga beraverasiz, baribir siz tushuntira olmaysiz. Biz tushuntiramiz. Ya uni olib kelding. Yo'q. Bolalar so'zkasin. Ne bo'ladi, olib qo'ying. Bitta kattasini. Qo'l kiplab olib qo'ying. 26 yanvarning muddati 26-yilgacha. Yaxshi. Bu qaranglar, mana hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bu idishdan shunchalik chang chiqyapti. Bu changni artib turasizlarmi? Bu qarang. Mana, qarang. Yo'riqqa qarang-da qo'limni. Ko'ryapsizmi? Bitta hozir rahbar ko'tarmayapti. Boshqa hech kim yo'qmi? Baxtiman o'shaman, mana shunaqalar. Nima bo'ldi? Siz olavering. Davlat ro'yxatidan o'tganmi? Mana olib beringchi. Bu idish yo'qmi bularda? Buni ma'lumoti ham yo'q ekan-a? Bu nimaga o'zi bu? Immunitet Koreyaniki ekami? O'zbekiston ro'yxatdan o'tganmi bu? O'tgan? Javob beralasizmi aniq o'tganligiga? Ro'yxatidan o'tgan bo'lsa, unaqa hozir bunaqa bu korobkasi. Qarang, siz hozir dorilar haqida to'liq ma'lumotga ega emassiz o'zi aslida. Hozir o'tgan o'tmaganini qatdan bilyapsiz hozir buni? Mana hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, umuman o'zbekcha ma'lumoti yo'q. Biz hozir O'zbekistonda yashab turib, qanday olgan dorimizni yoki olmoqchi bo'lgan dorimizni ma'lumotini bilolmaymiz, o'zbekcha ma'lumotini. O'zbekiston davlatida yashab turib. Bu meni fikrimcha, O'zbekiston ro'yxatdan o'tmagan dori bo'lishi kerak. Nimaga deganda bir burchakda sotilyapti bu. Xuddi shunday qora bozordan. Mana shunaqa ayrim firmalar bilan hamkorlikda Qo'shtaroq ichidagi Bering, biz bilan gaplashtirasizmi? Alo. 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 Assalomu alaykum. Shaxsiy aplikani anaqasini olib boraman aka. Iste'molchiman aka, hamda ijtimoiy tarmoq faoliman, ya'ni bloger. Bizga ikkita muddatda 2 yil o'tib ketgan narsalar sotgan jiyaningiz birinchidan. Ikkinchidan farmatsevtika yo'q qilmagan. Uchinchidan forma dejda yo'q. To'rtinchidan aka buyruq asosida ham ishlamaydi. Savdo asosida turgani haqqi. To'rtinchidan aka 3 tami 4 tacha odamga chek bermayapti, soliqdan qochish holatlari. Beshinchidan dorixonalarda muddat o'tgan dorilar va sertifikati yo'q dorilar ham bor. Ma'lumot yo'q, o'zbekcha ma'lumot yo'q, dorilar ham ko'p ekan. Yo'q, ma'lum pul bergani bor edi firmaga, o'zi bekitib keldim. Do'kondan firma keldi, o'shanga bergani bor o'lar, o'shanga olib ketdi turguncha. Do'kon changam bosib ketgan aka. Sanitariya qoidalariga ham rioya qilinmayotgan do'konda. Bo'ldi aka, kelavering, gaplashamiz. Rahbarimisiz siz yo просто ba'zi qanaqadir tanish-manishimisiz? Rahbar. Ismingiz nima aka? Oybek Ergashboyev. Ergashboyev. Bo'ldi aka, kelavering. Xo'p, qanchada kelasiz aka? Hozir 10 minut. Xo'p. Turasiz. Bo'ldi. Ukajon, xo'p.
kelsa xabardor. Mana shu turib turamiz, Tashqardamiz biz. Ketdi. Yigirma 4 oy yarali muddatga 2021 chiqarilgan ekan. Qaysi dori? Baxtir mashina olib kel. Bu dori mana shunaqa Choymi? choylar. Ikki mana bu narsa aka bu sertifikati bormi shuni? Hozir o'zi men GPBga ochganim yo'q edi. Jiyanimni Yo'q, to'g'ri aka, buni o'zbekcha ma'lumot O'zbekistonda yashayapmiz. O'zbekcha ma'lumoti bo'lishi kerak aka. O'zbekcha ma'lumot sertifikati bo'lsa noqonuniy dorilarni hisoblanadi. Firmalar bilan hamkorlikda. Ya bo'ldi, men anaqa ko'raman, ushlab ko'raman. Xo'p, biz sotib olgan dori bo'yicha, anaqa bo'yicha sertifikat bormi aka mana shu choylar? Bo'ladi, firmaga aytaman, tashlab berishadi. Endi hozir elektron, hozir men o'zimda turmaydi. Vazirlar Mahkamasining 185-sonli qarori bor. Qaror 29-bandida iste'molchilar huquqlari yozilgan. Birinchi masala. Sertifikati bormi? Ikkinchi masala 20% gacha qo'yilib sotilyapti. 15% ishlayman o'zim. 15%. Chekan bermagan, 4 odamga chek bermagan, syomkada bor tan olgan. Bola savdo qilmaydi, men o'zim bekitib Yo'q, bu ketdim. bolani o'zi siz ketganingizda biz 4-inchisi bo'lganmiz, 4 odamga ushlaydi. Firmalar keladigan edi, o'shanga o'zimlar telefonlashib, uyda haligida jo'natdim. Soliq necha kelib sizlarni jarima uryaptimi aka meni? Kimdir syomka qilib tashlab beryaptimi? Hani fuqaroning cho'ntagida telefoni bilan kirib tashlab beryapti ilovadan. Hech jarima to'ladilar-ku. Bitta fuqaroga nechta pul jarima to'layapsizlar? Shu 5 million, 5 million. Qarang, mana shu ozgina mana misolcha devasiga mana 4 kishiga bermagan tan olyapti. Ya bo'ldi aka. Aka mana sotgan narsasi uni bering aka, buni sotib olganmiz. Bu jinoiy hisoblanadi, xabaringizmi? Iqtisod departamenti shug'ullanadi. aka keyin ro'yxat davlat ro'yxatidan o'tmagan Buni narsalar aytdim. Aka, mana dorilarizni oling, oralari ham chang bo'lib, bo'lmaydi aka. Yo, Santinga umuman. Ustni ishlatib hozir remont qilyapman. Ariza berib, hamma yo'q berib qo'yilgan. Said Ahmad bo'ldi, rahbar siz ofitsiantni yoki kimdir diplomiga pul berib. O'sha arenda ishlayman. Bo'lib, endi hozir Xullas asossiz siz xullas kimdir men diplomiga. direktor bo'lib ochganman, o'zi hamma yo'qmi, hozir qilib aytgan apparatlarni olib kelib berganman. Xudo xolasa, sizdan bor. Yangi yil bo'ladi. Bunaqada hozir men yig'ishtirib yubordim. Biz bo'lmasa o'tkiraga chiqaraylik. Mana kamerani shetida o'chirasan. Mana shu sherigimizga shu biz so'ragan narsalarda shu sertifikat 20% gacha keyin litsenziyani ko'rsataverasiz aka. Iste'molchilar burchiga Biz ko'rganmiz so'z ijtimoiy tarmoqda aka. Bir ikki marta Ixlos qari. aytdi, ha. Qaysi savdo? Doroz Afrika deydi, hozir tinch ishlayapti, ularni aytdilar. O'zim men ham aka arenda. Ham o'zim bitta o'zimman, yangi ko'chishdan o'zim iloji yo'q, bekitib ketdim. Keyin ishlar Yo'q. yo ichkarida remont ochganim yo'q. Firma nomi nima? Dori-darmon belgi turibdi. U bola savdo qilgan kelgan yo'q. Firmani nomini bil. Firma nomi. Dori-darmon. Dorishunos, dori-darmon Farim. Ha. Ichkarida turibdi anaqalarim. Hamma yo'qim. Rasmga olib chiqasan. Bo'ldi.